Savol javob o'ynaymiz. Xo'p. Men sizga savol beraman. Agar javob bera olmasangiz, kartamga 50 ming tashlab berasiz. Mayli. Siz menga savol berasiz. Agar savolingizga javob bera olmasam, maydalashib o'tirmayman. Kartangizga 500 ming so'm tashlab beraman. Kelishdikmi? Ma'qul. Boshlang. Xo'p, savol. Yerdan Oygacha necha kilometr? Xo'sh, Qarang, yaxshisi. Kartangizni eta qoling, men 50 ming tashlab yuboraman. Bilardim, bilardim, bilardim shunday bo'lishini. Mana tashladim. Ana bo'ldi, tushdi. Aha, mana mana tushdi. Endi men sizga savol beraman. Ha, bering, bering, bering. Diqqat bilan eshiting. Tog'ga 3 oyoq bilan chiqib, 4 oyoq bilan qaytadi. Nima u? Vaqt ketdi, tezlashing. To'qqa. Da, tog'ga. Toqqa. Topa olmadingizmi? Tashlang kartangizni. Tushibdi. Biz gapda turamiz. Xo'sh, nima ekan u uch oyoqda toqqa chiqib, to'rt oyoqda tushadigan? Qarang, 50 ming tashlab yubordim sizga.